Hurmatli jizzaxliklar, 14 yanvar bayrami munosabati bilan metan заправка da turgan barcha haydovchilarga Jizzaxliklar kanali muxlislari nomidan bepul gaz to'ldirib beramiz. Mani elim, illatim, oyginidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim, qo'lini ko'ksiga doim bosgan o'zbekim. Mani elim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar mani kamida har dam salomatligi bor, oqibatda oxiridagidagidam odam xotirjam o'zbekim, mani millatim, donishmand devonxonam. Assalomu alaykum. Sizni kirib kelayotgan 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan tabriklaymiz. Jizzaxliklar kanali nomidan mana shu hozir qiladigan заправка ngiz bepul bo'ladi. 14 yanvar bilan hamma vatan himoyachilarini tabriklaymiz. Shaxsan akam ham chin qalbimdan tabriklayman. Yurtimiz tinch bo'lsin. Jizzaxliklarni hammani tabriklayman bayram bilan. Jizzax kanali zo'r. 14 yanvar bilan jizzaxlik mard yigitlarni tabriklayman. Jizzaxliklar kanaliga omad. 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan barcha O'zbekiston ahlini tabriklayman. Vatanimiz tinch bo'lsin. Vatanimiz posbonlariga ming rahmat. Vatan himoyachilari kuni bilan tabriklaymiz. 14 yanvar O'zbekiston armiyasi kuni bilan tabriklayman. Vatan himoyachilari kuni bilan tabriklayman. Men hammani chin yurakdan tabriklayman. Jizzaxlar kanaliga omad tilayman. Vatan himoyachilari kuni bilan hammani, barchani bayram bilan tabriklayman. Vatan himoyachilari bo'lmasa, mana biz tinchligimiz bo'lmaydi. Hammaga omad. Hamma jizzaxliklarni tabriklaymiz. Hamma mard o'g'lonlar sog' salomat bo'lsin. Qurol kuchlarining bayrami. Mana shu bayram bilan hammalaringizni muborakbod etamiz. Baxtimizga yurtboshimiz omon bo'lib, hammalaringizni mana shunday quvonchli kunlar bilan tabriklayman. Hurmatli jizzaxliklar, kirib kelayotgan 14 yanvar Vatan himoyachilari kuni bilan barcha mard, jasur jizzaxlik o'g'lonlarni tabriklab qolamiz. Oilalaringizga sihat salomatlik, farzandlaringiz kamolini ko'rishni tilaymiz. Osmonimiz hamisha musaffo bo'lsin. Rahmat.